بسم الله الرحمن الرحيم قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم الحمد لله رب العالمين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد بس پیغمبرنا صلى الله عليه وسلم نين سيرت لارو وحيات المفاوضة ديان موضوع قسم زيت في الگاني ديگاني صلى الله عليه وسلم خيبردن اكينش qo'rg'onlariga ham urush qilgan edi shunda qattiq <coughs> qo'rg'ondan keyin manjaniqni o'rnatib ularga manjaniq bilan qal'alarni buzishlikni xohlagan paytida ular al mufavoda ya'ni muzokara qilinib sulh tuzishga kelishuv uchun muzokara qilishlikka boshlagan edi ibn huqayq ila vaarasululloh sallallohu alayhi vasallam anzil ukel, hqay odam jo'natdi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga men şey tushaymi siz bilan gaplashaymi şey dedi Kuala, Nam, ha dedilar payg'ambarimiz alayhisalom u tushdida u suruh tuzdi qo'rg'ondagi kishilarni qo'rg'ondagi jang qiluvchi kishilarni qonlarini saqlab qolishlikka va farzandlarini o'zlariga tark qilib qolishlikka ya'ni nafaqat jangchilar balki farzandlarimizni ham qonlarini saqlaymiz dedi min bi ular xaybar va uning yeridan o'zining farzandlari bilan chiqib ketadi bayna alayhi vasallam min ardin ay az-zahab payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bilan mol davlatu va yerdagi bo'lgan narsalarni o'rtasini xoli qo'yishadilar va sariq va oq narsalarni ham ya'ni sariqdan maqsad tillo val fidda ya'ni oqdan maqsad esa kumush tillo kumushlarni ham qoldiradi val kuroi val alqa kuro hayvonlar <coughs> ya'ni boldir degani hayvon qasd qilinadi baribir ot ulovlar val halqa va qirol aslahalar illa sauban ala faqatgina insonni ustiga tashlab qo'yadigan bitta kiyim bilangina chiqib ketadilar faqola rasululloh shay'an rasul akram sollallohu alayhi vasallam aytdilar sizlardan olloh va rasulining zimmasi pok bo'ladi agar sizlar mendan biron narsani bekitsanglar dedilar ya'ni agar biron narsani bekitsanglar men himoya qilmayman o'ldiraman degan mazmunda mana shu narsaga u bilan sulh tuzdilar musulmonlar mana shu sulhdan keyin qo'rg'onlarni musulmonlarga topshirishlik to'la bo'ldi ba'zi nusxalarda xatoshu bilan haybarni fathi to'la bo'ldi ahdni buzganligi uchun abu hoqayqning ikkita o'g'lini o'ldirishlikmana shu ahd nomiga qaramasdan abu huqayqning ikkita o'g'li ko'p molni g'oyib qildi ya'ni bekitdi yerga ko'mishni g'oyib qildi deyiladi g'ayyaba maskan katta terini g'oyib qildi ya'ni teri to'la tilloyu kumush unda mol davlat vahliy va ziynatlar tillo ziynatlar bor edi hoya ibn axtabniki edinadir qabilasi banu nazir qabilasi chiqarilib yuborgan paytida haybarga o'zi bilan birga uni ko'tarib kelgan edi hoya ibn axtab eslaringizda bo'lsa hoyain ahtab banu qurayzada o'ldirilgan edi lisoq ibn soq aytadi vaata va utiya rasululloh sallallohu alayhi vasallamky payg'ambarimiz sallallohu layhi vassallamga kinonatib robiya degan yahudiy keltirildi uning huzurida banu nazirning koni bor edi u haqida so'radi kon qani deb so'radilar u o'z o'rnini bilishi -şey, biladigan -şey, bil bo'lmoqligini inkor qildi bilmayman qayerdaligini dedi ya'ni inkor ya'ninkor yahudlardan bir kishi keldi men deb aytdi bu odam yahudiy kinonani mana shu harob bo'lgan joyda har kuni ertalabda aylanib yurganini ko'rardim dedi harob yerga borib bekitib qo'yib shuni atrofini aylanib hech kim topolmayaptimikan bilinmasmikan uzoqdan qaray yaqindan qaray ya'ni buni har <coughs> bir kishiki şey tillosi bor odam yerga ko'mgan odam yaxshi tushunadi farasululloh sallallohu alayhivalm İn rasululi akram sallallohu alayhi vasallam aytdilar kinonaga agar biz uni sening huzuringda topsak seni o'ldiramizmi deganlarida qola naam ha dedi kinona o'sha xarba xarob bo'lgan joyini buyurdilar u qozildi undan <coughs> ba'zi konlari chiqarildi amma baqiya keyin qolgani haqida so'radi yuaddiyahu. uni yu, ado qilishlikdan bosh tortdi ila zubayr Uni Zubayr raziyallohu anhu ga berdi payg'ambarimiz e inda. uni azoblagin hattoki <coughs> uning huzuridagi barcha narsani qo'parib tortib olganimizga qadar azoblavur فكان الزبير في صدره حتى اشرف على نفسه zubayr roziyallohu anhu uning ko'kragiga zand degani chaxmoqtoshga chaqmoq tosh yog'ochi avvalgi zamonda toshlar bilan ham urib o't chiqargan va ba'zi yog'ochlar bilan ham urib o't chiqargan nihoyatda quruq va tez yonib ketadigan иш uz қилинса ўз o'zidan yonib ketadigan баъзи бир chaqmoq <coughs> тош деган ёғочлар бўлган mana шу ёғоч билан урарди ko'kragiga kinonani ko'kragiga hattoki u o'z joniga chiqdi degan ya'ni o'limga yaqin bo'ldi ashrafa ala nasii o'limga yaqin bo'ldi sunma dafau rasululloh sallollohu alayhi vasallam ila muhammad ibn maslama keyin rasululloh sollallohu alayhi vasallam uni muhammad muhammadibn maslamaga ibn maslama muhammad ibn maslama u uni bo'yniga qilich bilan urdi ukasi mahmud ibn maslamaning barobarida mahmud Tahta mahmud ukasi muhammad ibn masamani ukasi mahmud u noim qo'rg'onning jidor devori ostida o'ldirilgan ediuni ustiga tegirmon toshni tashlab yuborilgan edi noim degan biz yuqorida aytib o'tgandik eng birinchi qo'rg'on kurgan. oshu qo'rg'onning devori ostida soyalanib turganda ustiga tegirmon toshni tashlab o'ldirgan edi yastazillu bil jidari u devor bilan soyalanib turganda mahmud ibn maslama shunda ustiga tegirmon tosh tashlab o'lgan edi ibn anna rasulullohi sallallohu alayhi vasallam amara bi ibn ibn qoyim ham zikr qiladilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam abul huayqning ham ikkita o'g'lini o'ldirishlikka buyurdilar ibn ammi bu ikkalasinig ziyoniga molni bekitganligi bilan kinonaning amakisining o'g'li ya'ni kinonaning jiyani tan olgan edi haqiqatda shu ikkalasi bekitgan edi degandan keyin bu ikkalasini ham o'ldirdilar va sabiya rasulullohi sallallohu alayhi vasallam Safiyata Huyay ibn al-Aqtab. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam Safiya Huyay sofiya aqtabni asir qilib oldilar Safiya onamizni va al-Huqayq. u esa Kinona ibn kinonaibn Huqayqning ostida qo'l ostida edi ya'ni kinona uylangan edi kanat arusan hadisata ahdin u sofiya onamiz duhl qilishlikka kirishlikka zamoni yaqin endi kelinchak bo'lgan vaqt edi endi birinchi bo'lib kelinchak bo'lgan endi duhl qilishlikka zamoni yaqin bo'lgan ayollardan edi Qismatul g'anoim, g'animatlarning taqsimlashligi va aroda rasulullohi sallallohu alayhi vasallam an yahuda min khaybar. rasululloh sollallohu alayhi vasallam yahudlarni haybardan haydab chiqarib yuborni xohladilar Faqalu ya Muhammad da'na nakun fi hadhihi al-ard. ular aytdi ey muhammad bizni mana shu yerga qo'ygin dedilar qo'ygin bizni biz shu yerda bo'laylik dedi biz uni isloq qilamiz va bu yer ustida turib turamiz Fa nahnu biha minkum. biz sizlardan ko'ra bu yerni yaxshi biluvchiroqmiz ya'ni biz o'zimiz ishlab yurgan yerni salohiyatingi yaxshi bilamiz deyishdirasululloh sallallohu alayhi vassallam va sahobalar uchun bu yerni ustida qoyim turadigan g'iymon qullari ishchilari yo'q edi o'zlari ham bo'shamasdiki hattoki bu yer ustida tursalar o'zlari ham faqat jihod bilan himoya bilan mashg'ul edi ediiloji yo'q payg'ambarimiz vaslom xaybarni berdilarda ala alna lahum min kulli zar'in har bir ekindan yarmi musulmonlarga bo'ladi degan shart bilan qancha ekin chiqsa yerdan yarmi musulmonlarga yarmi o'zlariga va har bir meva chivadan ham yarmi musulmonlarniki an yuqirrohum. aya'na payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ularning iqror ya'ni qaror topmoqligini ularga iqror bo'lmoqligi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga zohir bo'lguniga qadar ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ularni qancha turishligiga iqror bo'lguniga qadar qachon xohlasa chiqarib yuboradi baribir mana shu shart bilan hozir hech qanday u yerlarni barpo qilishga imkon yo'q bo'lganligi uchun ularga vaqtinchalik topshirib turdilar. Abdulloh ibn alayhim. Chunki aqdda biz eslasak Huqayqning o'g'li tushgan paytida yerdan chiqib ketamiz deb ular suluh tuzishgan edi ularni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam wa vaqtinchalik qoldirishligi ular o'zlari talab qilganligiga rozi bo'lishligi u hech qachon ahdga xilof qilishlik emas abdulloh ravoha roziallohu anhu ularga bu yerni meva chevalarni taxmin qilib aytib berib turar edilar ya'ni abdulloh ravohaning aytgan taxmini to'ppa to'g'ri chiqardi bitta katta bog'qa borib faloncha kilo mana shu bog'da xurmo bog'ida xurmo bor desa agar o'lchab ko'rsalar ana shunday xurmo chiqardi sahobalar ichida ikki kishi yana boshqa bir sahoba bilan mana shu kishi ikkalasi taxmin qilishlikda nihoyatda to'g'ri topganlar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bularni haqiga doi xayr qilganlar madinada ham qaysi bir xurmozorga borsa undan zakot ya'ni ushur olishlik uchun qaysi boqqa bormasin ko'rib paloncha kelo chiqadi desa paloncha ya'ni o'zlarini o'lcham birliklari bilan xuddi shuncha meva berishgan bergan mevalar ya'ni roy ya'ni fikr egasi deganlardan mana shu abdulloh ibn Rawoha, keyin abbos ibn abdul muttalib ham fikr egalaridan bo'lgan sahobalardan ikki kishi fikr egasi deyilgan tobeinlardan Robiatur roy bitta Robiatur Roy degan kishi fikr egali ya'ni roy deb aytilgan bular nihoyatda fikri to'g'ri topilganligi uchun mana shunday laqabga ega bo'lganlar Va va qassama ardo Xaybara ala sahman. Xaybar yerini 36 ta bo'lakka ulushga taqsimladilar Jama'a kulli sahmin sahmin. har bir ulushni yana 100 ga bo'ldilar 36 tani 100 ga bo'lsak 100 ga 36 ni ko'paytirsak demak 3600 chiqadi. uch ming olti yuzta chiqadiuch sahmin. 3600 ta ulush bo'ldi 1800 fara bu esa payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam va musulmonlar uchun mana shu 3600 taning yarmi shularga musulmonlar va payg'ambarimiz alayhissalomga bo'ldi bu yarmi esa 1800 ta ulush edi ya'ni 3600 ning yarmi 1800 ta. ming Rasulillahi yuzni alayhi vasallam sahmu sahmun ka li ahadinil ahadil muslimin. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ham bitta ulush bor edi musulmonlarning birini ulush kabi bir qumondon bo'lsalar ham musulmonlardan bir shaxs kabi bitta ulush oldilar va ikkinchi yarmini chetlatib qo'ydilar ya'ni bir ming olti bir ming sakkiz yuztasini u bir ming sakkiz yuzta navoib ya'ni qiyinchilik holatlari uchun va musulmonlarni ishlaridan ularga tushadigan musulmonlarning ishlariga ajratib qo'ydilar qiyinchilik kunlarga va musulmonlarning ishlariga ajratib qo'ydi musulmonlari tushadigan musulmonlarga degani musulmonlarn ichiga to'satdan bir narsa tushib qoladi jihodga tayyorgarlik ko'rish va hokazolar shu narsaga yarimini olib qo'ydilar bu narsa bir ming sakkiz yuzta ulushga taqsimlandichunki bu narsa olloh taolo tomonidan toma ularga berilgan oziq ovqat edi ahli hudaiy ahli hudaybiya uchun unda ahli hudaybiyada shohid bo'lgan bo'lsin va undan g'oyib bo'lsin manshayda min ulardan shohid bo'lganlar bo'lsin va ulardan g'oyib bo'lganlar bo'lsin 1400 ta kishi hudaybiya ahli edi biz yuqorida o'tdik hudaybiya sulhini eslasak makkaga borib kirolmasdan qaytib kelgan vaqtini mana shunda 1400 ta to'rt sahoba bor edi ulardan shu g'azotda shohid bo'lgan bo'lsin va shu g'azotdan g'oyib bo'lgan bo'lsin alloh taolo tomonidan xudebiya ahliga berilganligi uchun Alloh payg'ambarimiz alayhissalom bir ming to'rt yuztaga bo'lib berdilar endi 1800 ta bo'lib bo'lindi nima uchun Wa kanu ular 1400 ta edi bir ming to'rt yuzta edi Ular bilan birga 200 ta otlar bor edi. sahmon. har bir ot uchun ikkita ulush berilardi demak har bir otga ikkita egasiga bitta uchta olardi ikki yuzta otliq bo'lsa ikki yuzta otliqqa demak uch yuztadan olti yuzta otliqlar uchun ajratildi hop egalariga bittadan ajratilindi mana shu bilan bir ming sakkiz yuzta ulush bo'ldi ikki yuzta ikki yuzta otga to'rt yuzta olti yuzta emas to'rt yuzta egalari bilan birga olti yuzta demak ikki yuzta otliqqa

Xaybar g'animatlarining ko'pligiga imom buxoriy ibn umar roziyallohu dan rivoyat qilgan rivoyat dalolat qiladi u kishi aytdilar bizni qornimiz to'ymadi hattoki haybarni fath qilgunimizga qadar mana qarang Xaybar hijriy yilning 7 sanasida fath qilindi demak musulmonlar 7 yil qorni to'yib ovqat yemadi shunchalik kambag'alchilik bo'lgan butun arablar hamma tomondan uzib tashladi iqtisod tomondan boshqa tomondan uzdi oldi berdi tomonlarini uzdi musulmonlarga ko'p qiyinchilik keldi haybardan ko'p narsalarni olib kelib musulmonlarni qorni to'ydiosha onamizdan rivoyat qilgan narsa h m borki anaqolat u kishi aytdilar haybar fath qilingach biz aytdikki mana endi xurmodan to'yamiz deyishdilar xursandchilik bo'lishdi bu qildilar

ular xurmolardan o'zlari bergan narsalar edi ba'zi nusxalarda mana xato hahayozan xatoto'g'risi haybarda ular uchun muhojirlar uchun mol va xurmozor bo'lgan bo'lgan paytida keyin ansorlarga o'zlarini yerlarini qaytarib berishdilar berishdilarabu jafar ibn abu, abu tolib va ashariylarning qaytib kelishligi madinaga g'azot mana shu g'azotda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga u kishining amakisining o'g'li jafar abu tolib va uning assoblari kelishdilaru bilan birga ashariylar bor edi ashariylar ular abu musa va u kishining assoblari abu muso aytadilar qoli abu musa a mahraj rau ayham rasululloh sallallohu alayhi vassallamning payg'ambar bo'lib chiqishligi bizga xabar yetib keldi vaholanki biz yamanda edik ya'ni Makka da payg'ambarimiz hisalomning payg'ambar bo'lib chiqishligi Fa ilayhi. payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallamga hijrat qiluvchi holatda chiqdik ana Makka ga qarab chiqdik Ana va ixvon va meni aka Fi va 50 min Qavmimdan 50 nechtayamdir kishi bo'lib chiqdik kimaga mindik bizni kimamiz esa najoshiga habashadagi habashistondagi najoshiga kimamiz olib borib tashladi shu yerga tushib qoldik uning huzurida habashning huzurida bizfr jafar abitolib va uning asboblari bilan muvoi keldik yuzlandiku kishi aytdi jafar roziyallohu anhu إن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثنا وأمرنا بالإقامة. وو زيدت شقلياً، مس بعثنا. رسول الله صلى الله عليه وسلم بزنا جنة الأرواح، حبشنا ترشيك فأقيموا معنا، بس بلان برغترين شوردة ددلر، فأقمنا معه حتى قدمنا بس شبلان جعفر بلان برغتردك، حتى كي بس كيلديك فوافقنا رسول الله صلى الله عليه وسلم حين فتح خيبر. rasululloh sallallohu alayhi vassallam bizga muvofiq edilar ya'ni yuzlandilar uchrashdik Xaybar fath qilgan chog'ida Fa ashamalana bizga ham ulush ajratib berdilar sollallohu an fath shay'an illa illa liman shahida ma'ahu li ashabi ashabi safinatina ma'a Jafar qasam lahum ma'ahum alahissalomhaybar fathdan g'oyib bo'lgan kishilarga biron bir kishiga biron bir narsani taqsimlamadilar magar o'zlari bilan birga shohid bo'lgan xaybar jangida shohid bo'lgan kishilargagina taqsimladilar lekin faqat biz bizning safina kema egalarimizga ham taqsimlab berdilar jafar ibn abu tolib va uning assoblari bilan birga ular uchun musulmonlar bilan birga ular uchun ham taqsimlab berdilar demak haybarda hozir bo'lgan kishilargagina payg'ambarimiz o vassalom ulush bergan edilar undan tashqari faqat abu jafar va uning asboblariga jafar ibn abi toib va uning assoblariga ham berdilar jafar roziallohu anhu payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga kelgan paytlarida u kishiga yo'liqdilarda payg'ambarimiz alayhisalom uning ikkita peshonasi o'rtasida o'pdilar peshonasini o'rtasidan ya'ni peshonasidan o'pdilar aytdilarallohga qasamki bularning qaysi biri bilan xursand bo'lsam xursand bo'lishimni bilmayman dedilar bi bi fathi aw qudumi jafar haybarni fath bilanmi yoki jafarni kelishligi bilan xursand bo'laymi dedilar kana ha ulai ala asari basir rasul sallallohu alayhi vasallam ila najoshi amr ibn umayyat ad-domri ilayhi mana bularning kelishligi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning najoshiga amr ibn amir umayati domriyni jo'natishligi orqasidan kelgan edilar ularni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'ziga yuzlantirishlikni talab qilgan holatda amiri ibn umayai domlini jo'natgan edilar najoshiga jafar va uning asboblarini menga jo'natgin deb talab qilganlarida orqasidan keldi najoshi ularni ikkita markab ustida jo'natdi ya'ni ikkita safina ikkita kemada vbular o'n o'n olti kishi edi Ma min ular bilan birga o'zlari bilan birga qolgan ayollari va farzandlari bor ediqolganlari esa qolgan biz yuqorida aytganlarimiz ya'ni ko'pchilik ediu ular ular esa madinaga bundan oldin yetib kelishgan edi biz endi zavoch ia bi sofiya sofiya onamizga uylanishlari payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam shu mavzuga keldik jaalat sabay qutila zawjaha huqayq li ghadrihi biz yuqorida aytdik sofiya onamiz ham asrlar ichida qilingan edi uning eri huqayq li ghadrihi xiyonat qilganligi sababli o'ldirilgan paytida asrga olingan edi alamma sabiya jaa kalbi <laughs> asrlar jamlangan paytida dihat ibn xalifatil kalbiy keldilarda ey rasululloh menga sabiydan asrlardan bir cho'ri bering faqala borginda cho'ri olgin dedilar safiyata huyay safiya dedilarsofiya huyay onamizni oldilar nabiy sallallohu alayhi vasallam ya nabiyalloh ulardan bir kishi keldida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga ey nabiyulloh dedisiz dihyga sofiya bani nodir u qurayza va bani nazirni sayidasi edi bu narsa faqat sizgagina durust bo'ladi dedi qola uduhu biha uni keltiringlar menga dedilar biha falamma nazara nabiy sallallohu alayhi vasallam u ayol keltirilgach sofiya onamiz unga payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qaradilarda aytdilar joriyata minas sabiy boshqa asrlardan boshqa cho'rini olgin dedilar dehyatul kalbiga <laughs> va arada alayhi alayhi nabiy sallallohu vasallam al-islam fa aslamat rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga islomni ko'ndalan qilgan edilar u islomga keldi sofiya onamiz Fa ataqaha va uni ozod qildilarda keyin uylandilar va jala itqaha sadaqaha. uni ozod qilishligini o'ziga mahr qilib berdilar. bis saddi sahbo hattoki saddi sahbo degan joyga yetib borgach rojan ilal madinati hallat. madinaga qaytuvchi holatda saddi sahboga yetib kelgach sofiya onamiz halol bo'ldi ya'ni pok bo'ldi Fa jahhazat lahu umu sulaym uni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga tayyorlab hozirladi min al-layl kechkasi keyin payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga uni hadiya qildi berdi arusan biha payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam u bilan kuyov bo'lib tong alayha min at-tamri sawiq. Keyin unga valima qilib to'y qilib berdilar sofiya onamizga xurmo pishloq samin saryoqlarni aralashtirib hayz degan ovqat tayyorlab berdilar hayz mana shu xurmo pishloq sariq yog'lardan tayyorlangan ovqat yo'lda uch kun turdilar payg'ambarimiz sallallohu alayuni un un ust unga qoyin bo'lib uch kun turdilar ya'ni yo'lda unga bino qilgan holat ya'ni uch kun birga yashab turdilar yo'lda uning yuzida ko'm khadrat. ko'k ko'kargan joyni ko'rdi payg'ambarimiz alayhissalom ma bu nima deb so'radilar qolat ya rasululloh ey rasululloh dedilar sofiya onamiz men sizni bizga kelishingizdan oldin bir oyga o'xshash narsani ko'rdim o'z makonidan jildida qo'zg'aldida va u kelib meni bag'rimga kelib tushdi dedi Wala ma azkuru shay'an. yo'q Allohga qasamki men sizning sha'ningizdan holatingizdan biron bir narsani istaganim yo'q Fa ala uni men erimga aytib beruvdim yuzimga shapaloqlab Madinadagi bu poshoni sen hali xohlayapsanmi dedi ya'ni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni ishora qildi da, hali sen mana shu poshoni xohlayapsanmi deb yuziga tarsakilab urdi shundan yuzi ko'karib qolgan edi biz mana shu joyda mavzumizga yakun yasaymiz inshaalloh keyingi mavzumizni Amr shotil masmum zaharlangan qo'yni ishi haqida bayon qilamiz payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga Zainab bintul Xoris degan ayol yahudi ayol qo'yni zaharlab berganligi haqida davom ettiramiz Va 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 sallallohu alayhi ala alihi ashabihi ajma'in.